chuchvara taomini tayyorlash jarayoni bir necha bosqichni va juda ko'p vaqtni talab qiladi. Endi esa pazanda ayollarimiz chuchvara taomini tez va oson bukib tayyorlash imkoniyatiga ega bo'ladilar. Buning uchun 100K+dan ajoyib bo'lgan chuchvara tuguvchi moslamasini xarid qilishingizni o'zi yetarlidir. Plastik mahsulotimizni ishlatish juda qulay. Ushbu oshxona jihozini xarid qilish orqali taom tayyorlashga ketadigan vaqtingizni sezilarli darajada qisqartirasiz. Ya'ni, tugayotgan chuchvaralaringizni har bir donasini tez fursatda chiroyli holatda tugish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Pazanda ayollarimiz uchun qulaylik taqdim etuvchi va vaqt tejashda yordam beruvchi ushbu ajoyib oshxona jihozimizga hoziroq buyurtma bering. Mahsulot narxi 62 ming so'm. To'lov turi ixtiyoriy va mahsulotlarni O'zbekiston bo'yicha yetkazib berish xizmati mavjud.